Tabiiy nur korxonasi tomonidan ishlab chiqarayotgan belanchaklarimizda bunimizda razmeri 1 metrga 50 santimetr bo'ladi. Ya'ni uzunligi 1 metr, eniga 50 santimetr bo'ladi. Tagida xuddi shunday podushkalari bor. Bunimizda pashshaxonasini bonusga qo'shib beramiz. Ya'ni pashshaxonaga pul to'lamaysiz. Bolt gayka nima qulayligi bor? Eshigingiz mana ko'rib turibsiz, bolt gaykali. Eshigingiz kichkina bo'ladigan bo'lsa, sig'maydigan bo'lsa, yechasida boltidan ichkariga olib kirib, yana yig'ib, qotirib yoki farzandingiz katta bo'lsa, yig'ib chekkaga olib qo'ysangiz, nabiralargacha ishlatishingiz mumkin. Tebranishlari ham o'ta a'lo darajada, ya'ni pochimlikdan bo'ladi, shovqinsiz, ya'ni shovqin chiqmaydi. Nima uchun sizga arqonlikni tavsiya qilaman? Sababi безопасный, birinchi o'rinda, ya'ni temirga bolani qo'li tegmaydi. Bolani qo'li kirib qolmaydi. Eng главный si va tagida xuddi mana shunday podushkalari bor, ya'ni farzandingizni bitta yostiqcha qo'yib yotqizsangiz ham bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'yicha, O'zbekistonni qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik Tabiiy nur korxonasida. Kraskalari ham Turkiyani порошковый qirilmaydigan yaxshi kraskadan bo'ladi. Доставка ga esa hech qanday to'lov qilinmaydi. Inshaalloh bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Pastdagi nomerda Telegram bor. Telegramdan yozib ham buyurtma berishingiz mumkin yoki telefon qilib buyurtma berishingiz ham mumkin. Bularimiz narxi o'zgarib turadi. Hozirgi narxi, ya'ni 2025-yil 14 oktyabrda narxi 900 ming so'm. Manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz, Xudo xohlasa.